Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. O'tgan yakshanba jang qilgan jangchilar qancha pul, ya'ni gonorar olganlari ma'lum bo'ldi. Yakshanba kuni dahshatli tarzda raqibini nokaut qilgan Rafael Fiziyev intervyu va barcha asosiy savollarga javob berdi. UFC prezidenti Dana Uayt nima sababdan Hamzat bilan hech kim jang qilgisi kelmayotganligi haqida gapirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gap. Albatta, har kun sifatli tezkor xabarlar bo'layotgani uchun bitta dahshat like bosing. Menga boshqasi kerak emas. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Yakshanba kuni yengil vazn bo'lajak yulduz Rafael Fiziyev oyoq bilan raqibini nokaut qilgandi. Uni jangdan keyin intervyu shunday edi: "O'zimni hozir juda ham zo'r his qilmoqdaman, ammo bu xursandchilikmi yoki g'amginlikmi bilmayman. Agar sen do'stingni mag'lub qilsang, bu unchalik yaxshi emas. Albatta, men xursandman, ammo bir vaqtda men xafa hamman. Bu narsani qanday ishni ham bilmayman. U menga qiyin jang berishini bilar edim. U menga zarar yetkazishini ham bilar edim. Uni qabul qilishga tayyor edim. Nokautga keladigan bo'lsak, men jang payti bu narsani qidirmayman va jangdan oldin buni tasavvur qilmayman, ya'ni raqibim nokaut qilaman deb. Ammo birinchi raundda o'zida setka oldiga ketayotganda, meni raqibim qo'lini tushirardi va men 3 raund to'g'ri keladigan vaziyatni kutdim, ya'ni uni to'xtatish uchun. Men backfist yoki oyoq bilan orqamachas zarba qilishni o'ylardim, ammo ikkinchisi bo'lib chiqdi. Bu yaxshi g'alaba edi, ammo men ishlatmagan juda ham ko'p narsalar bor edi. Shunga men hali ustunda ishlashim kerak", deb aytib o'tdi Rafael Fiziyev. Albatta, do'stlar, Fiziyev 5ta ketma-ket g'alaba bilan ketmoqda va u yulduzga aylanishiga shaxsan men ishonaman. Albatta, do'stlar, siz ham xuddi shunday o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qancha ekanimizni ko'ramiz. Payti bo'lsa, UFC prezidenti Dana Uayt Diaz Hamzat bilan jangini inkor qilganiga fikr bildirdi. Uning gaplari: "Quloq soling, Hamzat Chimayev haqiqiy killer. U haqiqiy hayv va hech kim u bilan jang qilmoqchi bo'lmaganligini ayblamayman. Bizni rosterdagi hamma bollar shu yerda bo'lishlari kerak. Bizda yangi jangchilar yo'q, faqatgina gap tajriba haqida ketmoqda. Kimdadir tajriba katta, kimdadir bo'lsa kam. Hamzat Chimayev xohlagan vazn toifasida hamma bilan jang qilmoqchi bo'lgan odam. Agar unga jang kerak bo'lsa, u har doim tayyor bo'ladi", deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana Uayt. Albatta, do'stlar, uning keyingi jangi tezkor rasman ma'lum bo'lsa, menimcha zo'r bo'lardi, juda ham ko'pchilik odamlar bunga rozi bo'lishdi va menimcha hammamiz bu narsani kutmoqdamiz. Albatta, do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Oxir oqibat Hamzat Chimayev kim bilan jang qiladi va jangi qanchalik tezlik bilan bo'ladi? Albatta, bu haqda ham do'stlar, hammalar fikrlaringizni pastda o'qiyman. Endi bo'lsa, do'stlar, an'anaga ko'ra UFC turnirlaridan keyin jangchilarning gonorari haqida gapiramiz va menimcha bu narsa hammaga qiziq bo'lsa kerak. UFC Vegas 44 turnirida eng ko'pi Jozaldo pul ishladi, $471,000. $400,000 jangga, $50,000 g'alabaga va $20,000 jang haftasi mediada aktiv bo'lganiga. Clay Guida $235,000, Jalgas Jumagulov $24,500, uni mag'lub qilgan raqibi $44,500, Rafael Fiziyev $104,000, $24,000 jangga, $24,000 g'alaba, $50,000 bo'lsa turnirning eng zo'r jangiga, $6,000 media kuni uchun. Uni raqibi bo'lsa $46,500 ishlab topgan. Albatta, do'stlar, har safar beradigan savolimni yana beraman, ya'ni bu pullarga jang qilish arziydimi va UFC adolatli pul bermoqdami? Har doimgidek siz ham bu savolga javob bering. Mana gonorarlarni hammasini ko'rdingiz va endilikda ushbu jangchilar shu summaga arzishadimi yoki ular ko'proqga loyiqlarmi? Albatta, aytganimdek, hammalar fikringizni pastda o'qiyman. Do'stlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar. Hammalarga katta rahmat, Dahshat tarmasi.